Uyga sig'may qolgan fikrlar bilan katta bo'ldim. Bir xil odamlar orasida boshqacha kuldim. Meni tushunmaganlar ko'p edi boshida. Hozir esa ismim yuradi gapida. Qarasam, hamma bir xil ko'rinadi. Bir xil gap, bir xil yo'l zeriktiradi. Men esa ichimdagi narsani yashirmadim. Shu uchun ovozim tegadi yuragiga odamni. Boy bo'lish emas meni yoqadigan. Bir kun eshitib, boy dedirish maqsadim. Kimdir mashina orzu qiladi yoshida. Men esa iz qoldirishni o'yladim boshidan. O'zimdan chiqdim, o'zimni topdim. Ko'p narsa yo'qotib gapirishni o'rgandim. Nega o'xshashni qidirmagin atrofdan? Bunday hissiyot chiqmaydi har odamda. O'zimdan chiqdim, o'zimni topdim. Ko'p narsa yo'qotib gapirishni o'rgandim. Hamma ko'rinish uchun yashaydi. Men sezilish uchun yashayman. O'zimdan chiqdim, o'zimni topdim. Ko'p narsa yo'qotib gapirishni o'rgandim. Nega o'xshashni qidirmagin atrofdan? Bunday hissiyot chiqmaydi har odamda.